Sardor tanish. Bular Xoliq doda bo'ladilar. Mashinanichi piri bo'lib ketganlar. Xullas, bugundan boshlab shu yerda ishlaylar. Sistema bilan tanishtirasan, men ichkarida bo'laman. Sizlar bemalol boshlayveringlar. Bo'ldi dada, ertaga tasir uchrashamiz. Baraka. Hop. Sardor, birinchi mashinamni baraka qilib keldim. Mana. Ha, baraka toping dada. Endi men buni cho'nchagiga solib qo'ying. Sardor nima qilganing? Axir bugun birinchi kun ish kunimi? Pulim bor. Pulli kam ko'pi bo'lmaydi dada. Kam ko'zlik ishlatib turasiz. Shu yerda men xizmat bo'lsa. Oga, mashinaning kraskasiga javob beraman. Bexavotir olavering. Sardor, 1 minutga qarab yor. Hozir aka 1 minut. Sardor, hamma ishlarni qilib bo'ldim. Mana bu kelgan oxirgi mashinamiz. Men endi sekin ketdim uyga. Mashinangiz bormi? Nima degani-yu? A bir deganda avtobusda yetib olaman uyga. Kop katta odam, avtobus nima qilasiz? Hozir men suvdani qolib, men mashinada o'tirib turing, birga tashlab qo'yaman o'zim. Sizdan 250 ming bo'pti. Voy o'g'lim, oldimda 200 so'm pul bor ekan. 50 so'mini 2-3 kunda tashab ketsam bo'ladimi? Dada, tinchlik nima bo'pti? Ko'rmaysanmi? Narsa oluvdi, belini yetmay qoldi. Ha, bo'ldi, shuni ham o'ylaysizmi? Ukam, men buni olib qolgan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling aka, nima xizmat? Xoliq doda shu yerdamidilar? Ha, hozir. Doda. Sizni so'rashyapti. Hozir. Ha bolam, yaxshi keldingmi? Men aytgan pul o'xshadimi, adi? Bolam, sen uchun o'xshatib qo'ydim. Mana o'g'lim, Rahmat, adi. 5 kun to'xtab tur, meni ham ishim tugab qoldi. Uyga tashab ketarmiding? Adi, ishlarim ko'p, bilasiz-ku. Amallab yetib olarsiz bu narsa qilib. Bu bola kim, doda? Eng kichkina toyim Doniyor o'g'lim bo'ladi. Ko'tintekda jentralari bor ekan. Sizni shunday uyga tashlab qo'ysa bo'lardi-yu. Sardor ukam, otalar farzandini boshiga muammo tushgandagina eslaniladi. Bu narsani o'zing farzandlaring katta bo'lganda bilib olasan. Omon bo'l.